assalomu alaykum hurmatli aziz suhbatdoshim shifokor psixoterapevt zebi ahmedova yana siz bilan siz va sizning oilangizga psixologik bilimlar berishda bugun yana xotira mavzusini tanladik bolangiz o'qishga kirmoqchi shu xususda quyidagi savolni o'qib beraman men o'ttiz yetti yoshdaman o'ttiz yetti yoshimda ham o'zimni ustimda ishlashni boshladim o'zi maktabgacha ta'lim bo'yicha o'qituvchi edim menga mana shu soha unchalik to'g'ri kelmadi bolalar bilan ishlashda biroz qiynaldim va men sohani o'zgartirib boshqa o'qituvchilik sohasini egalladim hozir men ona tili va adabiyot bo'yicha bu o'qituvchiman buning uchun bir necha oylar o'qigan bo'lsam bir necha yillar o'z kasbimda ishlash uchun tayyorlandim o'g'lim o'n yetti yosh unga sen hali yoshsan o'qishga kirishing kerak desam meni gapimga kirmayapti u men ishlayman mening xotiram past men o'qiy olmayman degan gapidan ezilib ketdim o'zim haqimda aytib berib o'ttiz yetti yoshimda ham men ikkinchi mutaxassislikni egallay oldimku desam gapimga kirmagandan bugun yig'lab ham oldim sebinis opa nima tavsiya berasiz farzandim o'n yetti yoshida o'qishni emas ishlab pul topishni oldiga maqsad qilib qo'yishi to'g'rimi uning xotirasi pastligi to'g'rimi degan savolga javob beramiz hurmatli opajon aytaylik siz yoshligingizda bir qancha narsalarni sotib oldingiz aytaylik sizni krujhkangiz bor sizni telefoningiz bor sizni ruchkangiz bor aytaylik mana bu kapkir sizni kapkiringiz bor mana shu narsalar bu sizniki bu, bu siz buni sotib olmadingiz siz buni hayot davomida mana shu bilimlarga ega bo'ldingiz ya'ni mana bu aytaylik sizni xotirangiz xotira bu yoshlikdan rivojlantiriladigan jarayon hisoblanadi tug'ma xotirasi fenomenal insonlar juda ko'p tug'ma ular uch yoshda katta katta she'rlarni yodlab olgan bolalarni uch yoshida e, kara karani bir qaysi qismlarinidir aniq aytib bergan bolachalarni ko'rib hayron qolamiz ammo farzandingizni miyasidagi mana shu choy ichish qobiliyati kapkir bilan qozonda qo'zg'ash qobiliyati bo'lmasa uni qo'lida kapkiri bo'lmasa qanaq qilib u bir ovqat pishiradi ayting ana shu kapkirni oti bolani ilm olishga bo'lgan layoqatidir sizda o'sha layoqat yoshligingizdan shakllantirilgan bola esa yoshligidan xotirasi xotirasiga yozib olish qobiliyati unutish va unutganni qayta tiklash qobiliyatlari bizni farzandlarimizda yoshligidan trenirovka qilinishi kerak ba'zi bir ota onalar sen arxitektor bo'lasan senga adabiyot kerak emas senga ona tili kerak emas degan gaplarni gapirishadi bu mutlaqo noto'g'ri bizning mana shu biologiya zoologiya yoki botanika fanlari bizga bilim sifatida kerak bo'lmasligi mumkin ammo xotiramizni rivojlantirish bitta fikrni ikkinchisiga bog'lay olish qobiliyatimizni mustahkamlash uchun kerakdir bolagiz xotiram past qanaqa qilib o'qishga kiraman o'qishga kirishim uchun nimalar qilishim kerak deb sizni va o'zizni qiynayaptimi yoshligidan harakat qilishingiz kerak yoshligidan harakat qilishingiz kerak edi uni no, xotirasini mustahkam bo'lishi uchun o'n yildan keyin sizda mana bunaqa muammolar paydo bo'lmasligi uchun hoziroq bolangizni xotirasini mustahkamlash ustida ishlang endi vaqt o'tdi ketdi 17 gəni, fanı, xatırası, berədik, o'n yetti yosh bo'ldi hozir o'qigani hozir esda qolmayapti uni ham iloji bor mnemonika fani bolangizni xotirasi pasayganida yordam beradigan metod hisoblanadi bizga ularning bizda mnemonika darslari onlayn va mana shu ishxonamizda olib boriladi bolangizni farzandingizni qaysi fan bo'yicha tayyorlanib xotirasi mustahkam bo'lib o'qishga kirishga kafolat beradigan ilm bu kitob sotib olsangiz ham juda ko'p narsaga erishasiz endi bu bola nima qilamiz o'qishga kirmayman deyaptiyu xotiram nol deyaptiyu nima qilamiz xotira hech qachon no'l bo'lmaydi xotirani har yoshda mustahkamlasa bo'ladi ammo bolani o'sha o'z xotirasi ustida ishlash malakasi bo'lmasa o'qishga kirishga orzu malakasi bo'lmasa o'qishni yakunlagandan keyin o'zini bir salohiyatli insondek ko'ra olish o'zidagi istaklari rivojlanmagan bo'lsa bu bolani sekin asta hayotga tayyorlashimiz kerak sizni o'n yetti yosh bolangiz hali yosh u biroz ishlab ko'rishiga ruxsat bering va har ishlab kelganida yana o'qishga imkon borligini eslatib turing va farzandingiz o'qish bilan birga ishni birga olib borishi mumkin sizni oilangizga sizni farzandingizga farzandingizni kelajagiga nurli ilmli yo'llar tilagan holda yordam uchun keldik xotira yosh bolalar xotirasi va ba albatta o'qishga kirish bizga murojaat qiling biz siz bilanmiz